بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حق سبحانه وتعالى بو رمضان آيينين آخرگه سناقلي قلگن كيچلارنا وز مقبول ibodatlar bilan qarshilashimizni nasib qilsin. Dunyoda Allohning roziligiga mazhar bo'ladigan, oxiratda Allohning rahmatiga dohil bo'ladigan ahli iymonlar safidan bo'lishimizni Haq subhanahu va taolo o'zi nasib qilsin. Dunyo maydonidan iymonimizni himoya qilib, bu iymonning amali solih bilan ziynatlab o'tib olishimizda Haq taoloning o'zi madadkor bo'lsin. Jannatlarda Rasul akram, Habibi muhtaram sallallohu alayhi va sallam bilan birga ham suhbat bo'lishimizni nasib qilsin. Qadr kechalarining fazlidan, marhamati, fazli va qadridan barchalarimizga Xudo taolo o'zi nasibadorlik ato qilsin. Bugungi suhbatimiz Alloh subhanahu va taoloning tavfiqi inoyati bilan Marg'ilondan yana suhbat olib boryapmiz. Marg'ilonda Madras House degan mehmonxonadamiz. Bugun bir ummatning, o'zbek zabon musulmon ummatining musibatlaridan biri bir peshvo imom domlamiz Anvar qori Tursunov vafot topdilar. Alloh subhanahu va taolo u kishini ulug' kunlarda rahmatiga olgan bo'lsin. Bandalik bilan qilgan nuqson xatolarini afu qilsin. Haq subhanahu va taolo ortlaridan qoldirgan xizmatlarini sadaqaya joriya qilsin. Bir qancha shogirdlari qo'llarida savod chiqargan, u kishining qo'llarida iymonga kelgan, u kishining tavsiyalari bilan ibodatlariga tushgan bir qancha shogirdlar bor. Alloh subhanahu va taolo ularga sabr bersin. Bu musibatni o'rnini xoyri xalaf bilan Alloh taolo o'zi to'ldirsin. Biroz munosabat bildiramiz. Alloh subhanahu va taolo bu qori domlamizni mana o'zimning hayotimda 2000-yillarda ko'rishganman ilk. U kishi to'g'risida 2000-yillarda talaba edim men. O'rigizorga qori tahfizul Qur'onda o'qirdim. 2000-yil oxirlarida, keyin Xo'ja Ahror valiyda bog'bon sifatida turardim. Bog'bon rasmiylashtirilgan, qorakonning o'rniga imomlik o'tib turardim. O'sha paytlarda ko'p ko'rishganman. Bizni ko'pincha ba'zi marosimlarga, marosim deganda vafot topgan odamlarni uyida Qur'on o'qib turiladigan bir marosim bo'lardi. To'g'risini aytsam, men juda yomon ko'rardim uni. Chunki qorilarga nisbatan biroz behurmatlik bo'lardi o'sha paytlarda. Menga shunaqa tuyulardi. Borib bir joyga o'tkazib qo'yishardi, bomdod vaqtli o'qib olardik, borib o'tursak, ha qori ikki oyat o'qing, qisqaroq o'qing qilardi o'rtacha odamlar. To'rtta shlyapalik, ikkita galustuli odam kelsa, shunga Qur'on o'qib, biz Qur'on o'qib berardik, duo qilardik, chiqib ketardi. Bu kimnidir onasi vafot topsa, shuni uyga borib, Fotiha garchilik ma'nosida biz borardik. Shunga qoraka bir kimatda meni olib borganda, Anvar qoraka. Keyin rosa anaqa bo'lganman, endi birinchi talabalik paytlarim. Keyin qoraka bilan yonma-yon o'tirganda aytganman. Qoraka, mana shu narsa menga hech ichimga o'tirmaydi. Yoqmaydi menga deganda qoraka menga tikilib birinchi suhbatlashishim.
aytganlarki, menga ham yoqmaydi shu uy ish. Bu bunga o'xshagan narsalardan inshaalloh xalqning diniy saviyasi, savodi oshib borishlik bilan yo'qoladi. Hozir birdaniga bularga bu gaplarni aytishimiz faqat aks ta'sir berishi mumkin deganlar va o'sha suhbatda kirishib bir qancha tavsiyalarni, vasiyatlarni, ko'p chiroyli nasihatlarni qilganlar. Keyinchalik Qoraka bilan ko'p ham suhbat bo'lishni boshladik. E'tibor bersam, ziyoli toifalar Qorakaga nisbatan juda e'tibori baland edi. Ziyoli toifalar, ziyoli deganda o'sha yozuvchilar, shoirlar, ziyoli qatlam, professorlar, akademiklar, universitet domlalari, shunga o'xshagan ziyoli deganda bizning o'zbek mentalitetimizdagi ziyoli qatlam. Men o'zi bu ziyoli degan kalimani aynan shariy istilohi bilan emas, mutlaq aytilayotgan gapini aytayman. Uni sababi Anvar Qoraka o'sha 81-yillarda Toshkent davlat universitetini filologiya fakultetini bitirgan ekanlar. O'sha filologiya fakultetida universitetda o'qiganlar. Keyin yoshlik jurnalida muharrir vazifasida ham ishlaganlar 84-yillarda Fanlar akademiyasida ilmiy xodim bo'lib, Abdulla Qahhor uy muzeyida ilmiy xodim bo'lib ishlagan ekanlar. Yozuvchilar uyushmasi qoshida tarjima adabiy aloqalar markazi Sharq adabiyoti bo'yicha katta muharrir lavozimda ham ishlaganlar. Bu degani ziyolilar qatlamini ichida yurganlar. Bu nimani bildiradi desa, qo'lida cho'g' ushlab yashashni bildiradi. Qo'lida cho'g'ini ushlab olib, tashlab yuboray desa, cho'g' o'chadi, ushlay desa qo'lini kuydiradi. Ushnaqa davrlarni ko'rgan, ushnaqa zamonlarda boshidan o'tkazgan odam edi. Shu uning o'sha ziyolilar ichidagi e'tibori, aytgan gapini olishi, o'tkazishi o'shandan edi. Keyin bilishimcha. Undan keyin 2015-yilda Minor masjidiga bosh imom xatib bo'ldilar. Men taxminan bir oy atrofida Qoraka bilan o'sha Minor masjidida yonma-yon yelka-yelka ishladim. Ishlaganda ular bosh imom xatib menga o'sha kunlarda juda katta ibratli hodisalarni guvohi bo'ldim Qorakaning shaxsiyati to'g'risida. Qoraka endi Navoiy haqida juda yaxshi ma'lumotga egadilar, ega edilar, ya'ni Navoiy shunos, Navoiyni yaxshi bilardilar. Har kirganimizda oldilarida Navoiyni asarlari turadi va Navoiydan 2 misra yoki 3 misra o'qiydilarda ma'no aytadilar. Men ham biroz Navoiyni yoqtiraman. Ma'no aytadilar, o'qiydilar, keyin menga aytdilar, siz nima ma'no tushundingiz deydilar. Shunaqa mushoiraga o'xshagan narsa bo'lardi. Ya'ni Minorda o'zlarining xonalari bor edi, 2-chi qavatda. Shunaqa ishlar, shunaqa ilmiy kirishimga shunaqa g'azal xoldik bo'lardi. Keyin Qorakani tashqaridan turib munosabat bildirish, hukumatga aloqador odam, undog'i degan gaplar atrof chekada ko'p aylanaveradi. Lekin inson sifatida yonma-yon turib gaplashib, u odam bilan, u odamdan shaxsiy suhbatlarda men juda ko'p narsalarning guvohi bo'lganman. Har kuni peshin namoziga kelardilar. Peshin namozidan keyin Qur'on o'qiladi. Qur'on o'qigandan keyin qori, masalan, ko'pincha men bo'lsam, men Qur'on o'qirdim. O'qigandan keyin sura nomini aytardim. Sura nomini, keyin orqasidan o'qigan oyatlarimni bitta-bittadan o'qib turaman, tafsir qilardilar. Minor masjid jamoasi buni yaxshi biladi. Bismillah. Keyin ko'proq kitob reklama qilardilar. Odamlar, yoshlar kitob o'qisin, kitobga muhabbatli bo'lsin. Hazratning kitoblarini asosiy reklamachisi edilar, Alloh rahmat qilsin. Undan keyin bir ikki marta uylariga bordim. Obidjon degan ukam bor, ko'xonimiz, Qo'qonlik, birga o'qiganmiz madrasada, mahatta. Bu kishi doim xizmatida edi Qorakani. Uylariga borganimda, men uylariga borganimda to'g'risini aytsam hayratlandim. Chunki Anvar Qoraka, Alloh rahmat qilsin, imkoniyati bor odam edi. Chunki men masjidda holatini ko'rganman odamni.
lekin dunyoga unaqa muhabbat qo'ymagan edi ko'rinishidan. Xuman meni shaxsiy ko'rgan narsalarim. Uylari o'sha eski uy, eski o'sha Toshkentning uylarini biladi odamlar. Bolaxonalik qilib kichkinagina uy qilingan, kichkina-kichkina tortol uchalar hovlida turar ekanlar. Kirib hayron bo'ldim, men Obidxonga qarasam, Obidjon aytdi, shunaqa uyda turadilar. Endi peshindan keyin chiqib turib xonalarga kirganlarida 15 ta 20 ta odam navbat turardi. 15 ta 20 ta odamning 5 tasi muxlislari kelib qorakadan duo olsa, 15 tasi muhtoj odamlar edi. Muhtoj odamlar. O'sha 5 ta odam kelib pul so'rashardi qorakaga, ihson qilardi, qoraka hammasini olib Obidjonga yoki o'sha joyga qo'yib qo'yardilar-da, buni egalari bor deb. Orqasidan muhtoj odamlar kirsa, ularga o'shadan tarqatardilar. Tarqatardilar shunaqa. Juma kunlari 50-60 talab odam bo'lib ketardi. Ularni ham pul so'rashib kelib, qorakadan ihson qilib duo oladiganlari bor edi va qorakadan yordam so'rab keladiganlar bor edi. Qancha odamlar doimiy ro'yxatda, qorakaning ro'yxatida degan men ko'rib turibman o'sha kunlarda. Kelgan odamga ana pundan nima bo'ldi, mana nima bo'ldi deb Obidjonga aytardilar. Obidjon bu palonchiga, bustonchiga deb doim shu kambag'alparvar, yetimparvar boquvchisini yo'qotgan odamlar kelsa, yordam so'rasa berardilar. Meni ko'zim ko'rgan oxirgi kunlardagi hodisalar. Hop. Endi qorakaning ziyolilar to'g'risidagi ziyolilarning e'tiroflarini ko'ryapsizlar Facebooklarda. Ziyolilar qorakaga nisbatan hurmati bo'lish bilan birga ko'proq iymon, ihson, ibodat, taqvoga moyil bo'lgan ziyolilar qorakaga ustoz sifatida qarardi. Sababi o'sha 89-yillar bilan ya'ni yangi davr, mustaqillik davriga o'tish davrida ziyolilarning aksariyati qorakaning atrofiga kelgan, ibodat o'rganish, yangi islom tushunchalarini o'rganish ma'nosida. Yana qorakadagi holat Alovuddin Mansur hafizahullohni shogirdlari sifatida e'tirof qilinardi. U kishida o'qiganlari bor haqiqatda va birinchi Qur'on tarjimasi Alovuddin Mansur hafizahullohning Qur'on tarjimasining tahriri, muharrirligi bu kishining zimmasida bo'lgan. O'shdan turib o'sha paytlarda juda aloqalar sekin yetib keladigan payt davr, ya'ni u Telegram kanal unaqa narsalar yo'q, lekin o'sha qo'lyozma keladi, tahrir qilinadi. Bizga yaqin bir ikkita birodarlarimiz ish tepasida yozuvchilar keladi, ko'p yozuvchilar bilan shu badiiy tahrir ustida ishlashadi. Tarjimaga eng katta hissa qo'shgan zotlardan edilar. Bismillah. Undan tashqari yozuvchilar ichida iymonga, taqvoga, ibodatga moyil bo'lmagan, eski realistik adabiyotning tutquni bo'lgan, biroz dahriy tushunchalar bilan sug'orilgan toifalar ham bor edi. Hozir ham bor shunga o'xshaganlar. Ularga nisbatan qorakani keskin suhbatlarini bir necha bor guvohi bo'lganlar bor. Men ham ba'zilariga guvoh bo'lganman. Ularga gap berib qo'ymasdilar. Qoraka o'tirgan majlisda ziyolilar agar din ustidan kulsa, shariat ustidan kulsa, qoraka darrov ularga raddiya berardilar. Iymoningizni yangilab oling, noto'g'ri gap gapiryapsiz degan singari gaplarni gapirardilar. Endi yozuvchilar ichida yana bir toifa bor. Yozuvchi deganda ziyoli toifani ichida. U toifa o'zlarini aqlli fahmlab, ya'ni bu ularga haqorat ma'nosida emas, rostdan bor shunaqalar. Qur'oni Karimga xohlagandek ma'no aytadigan, Qur'oni Karimni she'riy uslubga solib tafsir qildim men, tarjima qildim deb chiqqan odamlar bor edi. Bular ozizgina qoldi. Xalqqa shuni kitob chiqarishligiga, xalqni adashtirishiga, shunga ba'zi odamlar qaramasdan ruxsatam berishga harakat qilganda qoraki qattiq jonbozlik ko'rsatdi. Ya bo'lmaydi bu dedilar. Qanaqasiga Qur'onni she'r qilib tarjima qilasizlar? Bo'lmaydi bu dedilar. Ya'ni ziyolilarning oldiga islomni himoyasi uchun to'g'on bola olgan edilar. Biz guvoh bo'lgan narsalarimiz bu. Alhamdulillahi robbil alamin yaxshiliklariga guvoh bo'lgan ekanmiz. O'sha she'riy tarjima qilib kelib, mana bu yozuvchi endi ziyoli toifa, ko'pchilikka gapi o'tadigan odamlar.
qorakani oldiga kelganda qoraka yeb qanaqasiga she'r qilasiz qur'onni, qur'on she'r bo'lmaydi-ku. وما علمناه الشعر وما ينبغي له biz sizga she'r ta'lim berganimiz yo'q deb Alloh taolo Qur'onda aytib turibdi. Bu she'r bo'lmaydi, she'r qila olmaysiz buni. deb qattiq turdilar va u odamlar oyoq tirab turganda olib she'rini, eng katta xatolarini har qanaqa joyda shariatga xilof bo'lgan, zid bo'lgan qofiyaga qurbon qilib, ma'noni dabdalasini chiqargan joylarni ko'rsatib, qanaqasiga she'r qilasiz buni? Mumkin emas bu. Siz o'zingizni ishingizni qiling deb to'sdi qora aka. Biz guvoh edik shuni. So'ng endi qora akani bu ziyolilar ichida islomga qarshi fikr bildiradiganlarga keskin raddiya berardilar majlislarda. O'zini islomga, musulmonchilikka moyil bo'lganlarga ustozlik qilganlar juda ko'plariga. Temur Azam Alloh rahmat qilsin. Shu kishini o'g'illari bor, Muhammad Temur Azam guvohlik beradi bular. Shularni ibodatiga, boshqa narsasiga sababchi bo'lgan odamlar. O'g'illari ham shu oilamizni asosiy ajralmas qismi deb e'tirof qilyapti. Boshqa yozuvchilar din, shariat nuqtai nazaridan suhbat bo'ladigan bo'lsa, qorakani oldida jim turishardi, qorakaga e'tibor qilishardi. Va diniy idorada ham Hazrat Muftiy Usmonxon Alimov hafizahulloh hazratlari ham e'tirof qilib aytganlari quloq bilan eshitganman. Qorakani o'rnini bosadigan ziyoli toifalarning ichida islomni figurasi sifatida tura oladigan odam nodir. Bu kishi bemor bo'lganlarida o'rnilariga nima qilamiz degan ko'p o'y fikrlarini gaplashganlarini guvohimiz. Xo'p, yana nimalarni aytsak bo'ladi? Endi qorakaga nisbatan haligi shaqollar guruhi bor. Ular faqat qorakaga nisbatan emas, har doim shu ishni qilishgan. Hazrat vafot topganlarida Alloh rahmatiga qovushdilar desak, qattan bilasan rahmatiga qovushganini, u azoblanayotgan bo'lsa-chi deb fitna qilgan, fitna fasod gaplarini yozganlar, masxaravozlik qilganlar, ular ichlaridagi o'zlarining shaxsiy g'arazlari, fitna fasodlarini har doim tarqataverishadi. Ular bilan teng bo'lish, ularning sahifasiga kirib, ular bilan bu mavzularda tortishliklik to'g'ri emas. Uzoq tashlab qo'yish kerak ularni. Alloh subhanahu va taolo har kimning ichida nima bor bo'lsa, o'shani chiqaradi. Bu boshqa bir insonning vafotidan kalaka qilayotganlar, o'zlaricha o'lmaymiz deb o'ylayotgan odamlar ular. Hali o'lim oldingizda turibdi. Hammamizning oldimizda turibdi. Bizning boshimizga o'lim qanday keladi? Qaysi suratda keladi? Uni biz bilmaymiz. Va ba'zilar aytayaptiki, Ramazonda o'lgan bo'lsa nima qilibdi, deyapti. Ular hasad qilyapti. Ramazonda o'lish qandaydir bir najot topganlik belgisi deyilmaydi, lekin ulug' kunlarda vafot topish, shaytonlar kishanlangan, ibodat tepasidagi odamlar duo qilgan, qadr kechalari umid qilinayotgan ko'p kechalarda vafot topishlikni ba'zi fazilatlarni ulamolar sanagan. Qabr azobi bo'lmay turadi. Agar shunga loyiq bo'lsa-da, qabr azobi to'xtab turadi. So'roq savol biroz yengil bo'lib turadi degan asarlarda gaplar bor. Bunga o'xshagan narsalarga ular shunaqa narsa bo'lmasin, Ramazonda o'ldi-ku, vafot topdi-ku demasin deb yotishibdi. Endi mu'min odamning vafotidan xushxabar deb gapirish uchun insonda iymon muammosi bo'lish kerak. Iymonida muammo bor o'shalarni. Mu'min odam vafot topyapti, xushxabar deb gap tarqatyapti. Endi mana bu Rustam Karim nomi bilan kirib yurgan sharlatanlar bor. Ular g'irt fosiq odamlar. Menimcha alkasham bo'lsa kerak shular. Yoki shunga o'xshagan toifa bir ba'zi gap so'zlarini ko'rsangiz, u odamlar haligi normadagi odamlar emas. Inson, bir ziyoli inson emas ya'ni. Ikkita kalimani bir-biriga qo'shib gapira olmaydi. Ko'chada o'zini ko'chani odamman deb reklama qilishga harakat qiladi, lekin ziyoli insonlarni, musulmon insonlarni orqasidan og'ziga kelgan gapni gapiradi. Ular kimligini shu bilan bildirishyapti. Bizning vazifamiz nima? Uzkuru mahasina mautakum va kuffu an masawihim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislari. Mavtolaringizni
vafot topgan marhumlarning yaxshiliklarini eslanglar. Va kuffu an masawihim, yomonliklaridan tililarini saqlanglar. Deganlar bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tavsiyalari. Biz bu tavsiyaga ergashamiz. Xatolari bormidi desa, xatolar uchun kuzatuvchi vazifasida emasmiz. Lasta alayhim bimusaytir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga Alloh taolo aytadiki, sen ular ustida musaytir emassan. Kuzatib yozib turadigan vazifador emassan. Payg'ambar alayhi salatu va salom odamlarni kuzatish uchun kelmaganlar. Bizning vazifamiz u xatolarni sanash emas. Kim birovlarning xatosini sanaydi desa, o'zining xatosidan g'ofil qolgan odam birovlarning xatosini sanaydi. Birovlarning xatosini sanab yurgan odam bir kun o'zining xatosi sanalganda dovduraydi. O'zimizning xatoimiz boshimizdan oshib yotibdi. Og'ir o'tish davrida musulmonlar orasida peshvo sifatida faoliyat ko'rsatdi qoraga. Bir qancha odamlarga ustozlik qildi. Bu kishiga nisbatan siyosiy o'yinlar, bu kishining atrofida ijtimoiy ongni buzish uchun bu kishining shaxsiyatlari ustida o'zbek siyosatini, O'zbekiston siyosatini qoralash uchun urinadigan shaxsiy g'arazi bo'lgan, samimiy bo'lmagan odamlarning harakatlari bo'ldi. Lekin asl hisob-kitob qiyomatda bilinadi. Hali oldimizda o'lim imtihoni bor biz tiriklarda. Qoraqa o'tdi, o'lim imtihoni o'tdi u kishidan. Inshaalloh janozalarini minglab odam o'qidi, qabrga qo'yildi. U kishi hisob-kitobga ketdilar, bo'ldi. O'lim imtihondan o'tdi. Bizning oldimizda o'lim imtihoni bor. Qabr imtihoni bor. Qayta tirilganimizdan keyin mezon bor, sirot bor. Har bir hisob-kitobdan keyin bilamiz kim nima qilgan. Islom shariatining tushunchasida, islom dunyo qarashida bir insonni yaxshi deyishlik uchun uning mutlaq yaxshi bo'lishligi talab qilinmaydi. Siz bir odamni bu yaxshi odam deyishingiz uchun 100% yaxshi bo'lish kerak emas. Uni 100% yaxshi odam bo'lmaydi dunyoda. Hammada kamchilik, xato bor. Xo'p, bir odamni yaxshi deyishimiz uchun qaysi mezon bilan yaxshi deymiz desa, yomonliklari bilan yaxshiliklarini solishtirganingizda, yaxshiliklari ko'proq bo'lsa, shu odam yaxshi odam. Yomonliklari ko'p bo'lsa, unda uni yomon desangiz bo'ladi. Men bilgan, men tomondan qaraganda qorakada fazilat ko'p edi. Juda ko'p g'arib, miskin, beva, bechora, yetim yesirlarni boshini silardilar. Buni hech kim bilmaydi. Buni shaxsan oldida yurgan odamlar biladi. Oilalardan juda ko'plarini xabardan holidan xabar olardilar. O'zlarining qarindosh yaqinlarining deyarli barchasi qorakaning atrofida jamlanardi. Har payshanba qaysidir kuni onalari yoki o'sha o'zlarini yaqinlari bir oilaga to'planib, opa singillari, boshqalari hammasi kelib yig'ilishib ziyoratlashardi. Oilada bo'ladigan muammolarning barchasiga yechim, maslahat, tavsiya qorakadan olinardi. Men bilgan yaxshi jihatlari. Ilmga, da'vatga, Qur'onga juda muhabbatlari baland edi. Atrofidagi odamlarni ilmli bo'lishni xohlardilar. Shu Obidjon ukamiz madrasada o'qiganmiz, yaxshi bola. Lekin badiiy kitob o'qimagan. Qorakani oldida yurib, o'tgan kunlarini deyarli yodlab ham qo'ydi shekilli. O'tgan kunlarga muhabbatli bo'lib, qayerda bo'lsa kitob olib, hali Qo'qonda, hali Toshkentda yaqin do'stlariga o'tgan kunlarni tarqatib yuradigan bo'lib qoldi. Obidjon degan o'sha ukamiz bor, shuni so'ranglar xohlasangiz. Abdulla Qodiriy kim? O'zbek tarixi nimadan iborat? Til nima degani? Din tashvishi nima bilan bo'ladi? Bunaqa narsalarni atrofida yurgan oddiy odamlar chuqur his qilishni boshlagan edi. Hali aytganimdek, ziyoriylar ichida ham ta'sirlari kuchli edi. Alloh taolo rahmat qilsin. 99-yillarda Toshkent shahar Yashnobod tumanidagi Yangi Obod masjidida imom xatib bo'lganlar. O'sha imom xatib bo'lgan paytlarida o'sha
Yashnobod tumanidagi o'sha yangi obod masjidining atrofida muhit umuman o'zgarib ketgan. O'sha davrni biladi odamlar, 99-yilni davrini o'sha joyga borganlar biladi. Men noyib bo'lgan paytimda qoraka ilk jumaga aynan o'sha masjidga jo'natdilar meni. O'sha masjidga boring dedilar. Masjidda xullas islom uyg'onish davrini o'taganlar 99-yillarda. Juda ko'pchilik biladi buni, e'tirof qiladi. Qorakaga keyin suiqasd uyushtirildi. Buni ham aytib ketish kerak. Siyosiy ma'noda 5-6 ta odam birlashib, qorakaga nisbatan yana boshqa ahli ilmlarga, peshvolarga nisbatan suiqasd uyushtirgan jamoa bo'ldi. O'sha jamoalarni sababidan juda ko'pchilik azor chekdi. Qorakaga o'sha suiqasdni uyushtirishdan oldin fikriy ma'noda yomon otliqqa chiqarishlik uchun harakatlar bor edi. O'sha harakatlarni boshida soqolini miya deb miyasida bir patak jum bo'lgan odamlar bor, Amerikada yurgan kaltafahmlar. Kaltafahm deydik, ko'pchilik emas, o'sha kaltafahm bor. Shu qorakaga nisbatan yoki umuman peshvolarga nisbatan ularni yomonlash kampaniyalarini olib borishdi. Natijada 4-5 ta jahil chiqib pichoq urishdi. Ular ham inshaalloh bir kun kelib javob beradi. Shu qora akaga o'xshagan o'zbek musulmonlari ichidagi peshvolarni yomon otliq qilib, ularlar jahillarning hadafiga, jahillarning quroliga nishon sifatiga aylantirishga urinayotgan, miyasida patak bo'lgan, miyasida jum bo'lgan o'sha quruqlar bir kun javob beradi. Ular hozir zulmni eng cho'qqisida o'tirishibdi, musulmonni chaynab o'tirishibdi. Inshaalloh bir kun keladi, bularni ustidan butun ummat qanday ish qilganini ko'radi bularni. Nima ish qilganlarini ko'radi. Hozir qorakaga nisbatan muhabbatli odamlar janozada ham ko'rishdi mana. Ijtimoiy tarmoqda ham ko'rib turishibdi. Duo qilayotgan, mahzun bo'layotgan, yig'layotgan odamlar bor. Chunki yaxshilik ko'rgan odamlar bor. Hali o'shalar mana ular o'lsa, bu jigari kasallar o'lsa, o'lim bor axir. Kim kular kim bularning ustidan? Qani ko'ramiz. Kim bularni ortidan yig'lar kim? Kim yig'laydi? Shaytonlar yig'laydi, yig'lasa. Eh, fitnachi yaqin birodarlarimiz o'tib ketdi deb. Xullas, ular o'ylab ko'rsak, ziyoli qatlamning iymon amali solihni dardi yurgan odamlarning tengi emas. Birorta atrofida ahli ilm yo'q. Faqat trollar yig'ilib olgan, Abu Janjal deb olgan, Ismoil Rizo deb olgan, Abdurrohim Shoshi deb olgan trollar. Ularning barchasi hayotda ham isqirt odamlar. Hayotini men masalan o'sha jigar kasalni hayoti juda ham isqirt hayot. Isqirt hayotdagi odamlar. Ular endi albatta og'zidan shunaqa ko'pik sachratib yuradigan odamlar. Ularning vazifasi shu. Shoqol odamlar, shuning uchun ularga e'tibor bermaslik kerak. Alloh rahmat qilsin. Dunyodagi ma'lum bir vazifasini bajarib, qoraka dunyodan o'tdi. Alloh o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Ortlarida qolgan shogirdlariga, yaqinlariga, oila a'zolariga Alloh taolo sabr jamil bersin. Bu sabr jamil evaziga ulkan ajrlar, mukofotlar ato qilsin. Haq subhanahu va taolo bu zotlarning o'rnini xayr xalaf bilan o'zi to'ldirsin. Bugungi munosabat, qisqaroq munosabat bildirdim bu haqida. Endi qadr kechalariga nisbatan ba'zi suhbatlarini qilib qo'yish reja bor edi. Qadr kechalari, inshaalloh hozirgi kechalar ham qadr kechalarining umididamiz. Toq juft kechalar bo'lsa-da, toq kechalardan umid qilib, bu kunlarni ham yaxshi niyatda o'tkazishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oxirgi 10 kunlikda ekanligini bashorat berganlar qadr kechalarini. Oysha onamizdan bo'lsa kerak, Imom Buxoriyda rivoyat bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam avvalgi Ramazonning avvalgi 10 kunligida e'tikof o'tirdilar. E'tikofdan murod shu qadrni topish. Sahobalardan ham ba'zilar
rasululloh bilan birga qadrni kutib avvalgi 10 kunlikda o'tirishdi. Shunda Jibril keldi deydilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning o'zlari va aytadilarki, siz talab qilayotgan narsa oldinda deydilar. Ikkinchi 10 kunlikni o'tiradilar, ikkinchi 10 kunlikda ham Jibril keladilarda, siz talab qilayotgan narsa oldinda deydi. Shunda 20-chi kechaning tongida rasululloh sollallohu alayhi vasallam turib sahobalarga xutba o'qidilar. Aytadilarki, men bilan o'tirganlar endi sizlarga Ramazonning Qadr kechasini xabar bergan chiqqanidim. Musulmonlardan ikkita kishi tortishib turgan ekan, esimdan chiqdi. Yodimdan ko'tarildi qachonligi. Lekin 9-7 5 ta qidiringlar dedilar. O'sha tog' kechalarini, bundan keyingi tog' kechalarini nazarda tutdilar. Va rivoyatlarda 27 bilan 29 ga urg'u berilgani ham ko'p. Hozir 27 ham o'tdi, 25 ham, 23 ham, 21 ham o'tib ketdi. Bu yilgi Ramazonda 29 qoldi. Ya'ni bugun hozir 28-ni Ramazonni boshlayapti, 28 ning kechasidamiz. Bugun o'tgandan keyin ertaga inshaalloh 29 ning ertaga iftorlikdan 29 ning kechasi boshlanadi. U ham Qadr umudidagi kecha. Hadis sahih hadislar kuchli rivoyatlar bor. Shu rivoyatlarga ko'ra ertaga Ramazon Qadr kechalaridan biri bo'lishi mumkin. Musobaqalarda eng oxirgi daqiqalar eng muhim daqiqalar hisoblanadi. Oxiriga borganda kuch sarflash kerak, yengishmarish kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ramazonda shamol singari bo'lib ketardilar. Sahihliklari ma'nosida yenglarini shimarardilar, izorlarini mahkam bellarini bog'lardilar kabi hadislarni avvalam o'rgandik. Endi suskashlik qilmasligimiz kerak. Bu kechalarning qadrini topib bo'lmaydigan kechalar. Yaniga Ramazonga kim bor, kim yo'q. O'lim karvonida kim navbatda turibdi, hech kim bilmaydi. Shuning uchun hozirgi kechalarni bugungi kecha mening eng oxirgi kecham. Shu kechada jannatga, shu kechada eng ulkan maqomlarga erishib olay degan harakatda bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni shu kechalarning fazlidan nasibador bo'lishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Yana bir munosabat bildiray, kecha oldingi suhbatlarimizda zikr halqasi to'g'risida o'sha zikr halqasi to'g'risidagi munosabatlarimni 80-90% odam to'g'ri tushundi va 20-30% odam ichida bir 10% to'g'ri tushunishi istamagan odamlar bor edi. Ularga yo'nalgan gaplar borligi uchun ular mavzudan qochish uchun mavzuni ataylab burishadi. Ertaga deyishimmi? O'sha mavzularda men Qodiriy tariqatida jahriy zikr borligini va jahriy zikrga ular o'zlari falon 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 dalillarni keltirishga urinishlarini ular jihatidan borligini aytgan edim. Va uni men o'zim yoqlash yoqlamaslik ma'nosida men uni yoqlamasam-da ular tomonidan shunga o'xshagan gaplar bor degan edim va o'sha joyda jahriy zikrni borligiga dalolat borligini, halqa zikr borligiga dalillar borligini aytgan edim. Lekin o'sha joyda yana urg'u berib ketadigan joy raqs samo musiqa, g'ijjak chalish, duf urish, bunga o'xshagan narsalar shar'iy mezon nuqtai nazaridan ma'qullanmaydigan narsalar ekanligini ta'kidlashim kerak edi. O'sha ta'kidlash orada tushib qolgan. Balki ta'kidladim. Faqat zikr bo'lsa, u Alloh bo'lsa, Allohni zikri bo'lsa, ular o'zlari tomonidan, o'zlari jihatdan buni zikr sifatida dalil qilib olishadi degan edim. Buni endi kesib olishib xohlagan gapni gapirishlari aniq. Men uni kutganman ulardan. Ular har doim bahs maydonida bunga o'xshagan narsalarni gapirishadi. Bizni Hanafiylar va boshqa ulamolarning zikrdagi raqs tushishi musiqani unga aralashtirishi dalil sifatida nimalarnidir keltirishlari mumkin. Masalan, men buni o'zim qilmasam-da, lekin
shariat nuqtai nazaridan sufiylarni tasavvufni shirkka, najasga, mushrikka chiqarishliklariga qarshi sifatda gapirgan edim. Sayfulloh domla hafizahulloh bu haqida kichik maqolacha qo'ydilar. Ularni men qo'ygan suhbatlarning raddiyasi sifatida odamlar tarqatishga urinyapti. O'sha ma'lum 10% toifa. U raddiya mening suhbatlarimga raddiya sifatida bo'lmaydi. Sababi men u gaplarga qoyilman, ya'ni u gaplarni qabul qiladigan odamman. Bu bor mavzulardan. Faqat meni nima maqsadda gapirganimni ko'pchilik tushundi deb o'ylayman. Kichik qisqa munosabatlar edi. Endi inshaalloh Alloh nasib qilsa savol-javoblar bugungi Qadr kechalaridan umidvorlik, Ramazon kechalarining oxirgi tunlaridan umidvorlik ma'nosida savol-javoblarimizni qilamiz. Kimning imkoniyati bo'lsa biz bilan bu savol-javoblarga qatnashsin. Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Savollarni chatdan o'qiymi, Telegramdan o'qiymi, nima deysizlar? Ahmad Abdulloh degan birodarimiz nima deyaptilar? Muxtor aka deyaptilar. Mening otim Muxtor aka emas. Biroz e'tiborliroq bo'ling. Kimda xusumat tiz bo'lsa gaplashib, o'rtani murosa qilib olinglar deyaptilar. Hech kimda xusumatim yo'q meni. Shaytonga nisbatan xusumatim bor, bid'atchilarga nisbatan xusumatim bor, din dushmanlariga nisbatan xusumatim bor. Bu xusumatim hech qachon to'g'ri bo'lmaydi. Ahmad Abdulloh, sizni o'shalarning sahifalarida ko'rib turganlar bor. Noto'g'ri u muomala. Suhbat qilyapmiz. Ani. Kirib o'tirsa o'tirsin. Ahmad Abdulloh birodarimiz, mening otim Abror. Muxtor Ali dadamning otlari. Birinchidan buni yaxshi o'zlashtirib olganingiz yaxshi, chunki ism bilan murojaat qilish odobdan, Islom shariatining odobidan bo'ladi. Xusumatim yo'q, musulmonga nisbatan, iymonli odamga nisbatan, ahli solihga nisbatan hech qanday xusumatim yo'q, shaxsiy adovatim ham yo'q. Chunki meni shaxsiy tomorqamda unaqangi muammo yo'q. O'zimni shaxsiy tomorqamni o'zim hal qilib olaman, birovlarni u shaxsiy tomorqamga aloqasi yo'q. Lekin islom dushmanlariga, besunnatlarga, xavorijlarga hech qachon do'st bo'lmayman. Doimiy ularga nisbatan xusumatim bor. Bu o'rtada kelishib oladigan mavzu emas. O'rtada shariatning mezoni bor. O'sha shariat mezoniga kelishsa, birodarim, shariat mezoniga kelishmasa, vafot topgan odamni orqasidan xushxabar deb gap tarqatadigan odam bo'lsa, ularni men odam demayman. Ularni odam deyatganlarni ham odam demayman. Meni shaxsiy huquqim bu. O'shalarni sizlab gapirayotgan odamlarni ham odam demayman. Xafa bo'lmaysiz? Bu shaxsiy tomorqa emas-ki, shaxsiy masala emas-ki. Shariat ustidan kuladigan odam bilan qanaqa qilib do'st bo'lamiz? Mujohidlarning sheri laqabini olgan Abdulloh Izom degan odam bo'lgan. Hozir buni terrorist deyishadi. Lekin ateistlarga qarshi Afg'onistonda jang qilgan, jihod qilgan odam. Shu odam aytgan edi. Agar seni ahli kuffor yoqtirayotgan bo'lsa, ularni oldida sen yaxshi inson sifatida gavdalanayotgan bo'lsang, iymoningni taftish qilib ol degan. Sizni o'sha fosiqlar hurmat qilayotgan bo'lsa, iymoningizni taftish qilib oling. Qanaqasiga fosiq sizni hurmat qiladi? Siz ham fosiq bo'lsangiz hurmat qiladi. Alkash nimaga musulmonlarni yomon ko'radi? Ichmagani uchun. Sizni singari fikrlamasligimiz jinoyat emas. Siz bizni singari fikrlamasligingizga haqqingiz bor, lekin siz bizni o'zingizni singari fikrlashga majburlashga umuman haqqingiz yo'q. Xohlagan fikringizga egasiz. Bizni faoliyatimizni sizni fikringiz bilan yurg'izishlikka
majburlash uchun umuman huquqingiz yo'q. Husumatim bor. Besunnatlarga husumatim bor. Qanaqa qilib kelishaman ulama? Men sizga savol. Yechib bering shuni yo'lini. Men ham besunnat bo'laymi ular bilan? Ha, bo'pti, Rasulullohni tanamay qo'yaveramiz deymi? Xavorij bilan umuman kelishmaymiz. Nimaga qanaqa qilib kelishamiz xavorij bilan? Men ham musulmonlarni kofir deymi ularga qo'shilib? Musulmon odam vafot topsa xushxabar deymi? Shunda husumat o'rtada ko'tariladimi shunda? Yo'q, undoq emas-ku. Shuning uchun Ahmad Abdulloh, sizni biz musulmon sifatida hurmat qilamiz, e'tibor qilamiz. Lekin ahli bid'at ichida yurganligingiz qalbingizga zarar beradi. Zarar beradi. Pis muhovla bilan yursangiz yuqadi, ehtiyot bo'ling. Shariatda yuqish yo'q, lekin tabiati yuqadi sizga. To'g'ri qabul qilasiz degan umiddaman. Bizni ziyoratga birodarlar kelibdi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Tuzgimisizlar? Endi suhbat qilyotgandik. Ha, suhbatni davom ettiraveramiz. Maqtiraveramiz. Yaxshi. Sizlarga bordim, eshitdim. Salomat bo'ling. Internetlarimiz qatib qolyaptimi? Siz jonli efirga ko'rib kelyapsiz. Salomat bo'ling. Bu Wi-Fi ham qotib qolyapti, bitta suhbat. Savol javob bilan bu yerdan o'qib qo'ya qolamiz bo'lmasa. Faberlik, Faberlik profilidagi kishi savol qilyaptilar. Assalomu alaykum. Xavorijlar kimlar domla debdilar? Xavorij lug'atda chiqib ketganlar ma'nosini beradi. Xorajaning xorijun xavorijun chiqib ketganlar degan lug'atda istilohda bo'lsa ahli sunna val jamoaning maslagidan chiqib alohida yo'nalish tuzgan odamlar, shariat mezonlarida usulga bo'ysunmaydigan odamlar. Xavorijlarni Ali Yulqori Fiqhul Akbarni sharhida 72 toifasini zikr qilganlar. U kishi xavorijlar toifasini sanab chiqqanlar. Shi'alar ham xavorij, misol uchun qadariylar, mutazilalar, jahmiylar, jabriylar, bir qancha turlari bor. Bularni hammasi xavorij deyiladi, ya'ni ahli sunnadan chiqib ketgan odamlar. Xavorijlarni umumiy jam qilib turadigan narsasi, ya'ni hammasi bitta nuqtada jamlanadi. U nima nuqtada? Qilichda jamlanadi deganlar. Qilich degani o'ziga ergashmaganlarni kofir sanashlikda. Ya'ni kofir sanaydi, bo'ldi. Ularni qolganlarini qatl qilish mumkin, o'ldirish mumkin, moli halol degan gapda, ya'ni qilichda jamlanadi degan, buni Ibn Taymiya shunaqa jamlaganlar. Sayf qilichda bir bo'ladi deganlar. Yana xavorijlar Ibn Abbosdan rivoyat bor. Ahli kufforlar uchun nozil bo'lgan oyatlarni musulmonlarga tatbiq qilishga urinadi deganlar. Bu joyda istisnolar bor. Ahli kufforlar uchun nozil bo'lgan oyatlarni musulmonlarga tatbiq qilishdagi usul, agar u om ma'noda kelgan bo'lsa, buning usuliga ko'ra tatbiq joiz. Lekin xos bo'lsa, u xosni omlash joiz emas. Ilmiy istilohlar, misol uchun deylik, Qur'oni Karimda ya ahlal kitob oyati kelsa, uning ortidan ta'alav ila kalimatin sawa keladi. Ey ahli kitoblar, kelinglar, oramizda teppa-teng bo'lgan gapga kelinglar degan nido ahli kitobga tegishli bu. Shu nidoni ahli ilmlarga, imomlarga qilishlik xavorijilik hisoblanadi. Chunki kitob ahlini xoslayapti oyat. Uning ma'nosida bu anu xavorijlarning imomi bor, Abdulloh Zufar degan, ey ahli kitob deb qorilarni, sanat bor muhaddislarni kelinglar deyapti. Ahli kitobga nido qilinganning davomidagi nido ahli kitobga tegishli bo'lish kerak edi. Mana shu xavorijlik. Lekin umum kelgan ma'nolar bor, tabiat ma'nosida, amal ma'nosida, umum ma'noda kelgan narsalarning fe'li odamda topilsa, uni tatbiq qilish mumkin. Uni aytiladiki,
sababi nuzul xos tushadi, lekin uning tatbiqi on bo'ladi deydi. Masalan uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhu ning uylariga borib qarasalar uxlayotibdi. Tahajjud o'qimaysizlarmi, turinglar deganlarda hazrati Ali biroz gap qaytaradilar. Gap qaytargan singari javob beradilar ya'ni. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sollariga urib va kanal insanu aktara shay'in jadala deydilar. Va inson ko'p narsalarda tortishadi. Jadal qiladi deydilar. Oyat kofirlar haqida tushgan, Makka mushriklari haqida. Lekin hazrati Aliga nisbatan bu gapni aytibdilar. U joyda va kanal insan, inson kalimasi umumiy insonga tegishli, kofirga tegishli emas. Sababi nuzul kofirga tegishli, lekin inson kalimasi umumiy zikr qilinyapti. Uning tabiat ma'nosida har qanday insonda tortishuvchilik tabiati borligi dalolat qiladi. Bu xavorijiylikka kirmaydi. Yana men ba'zi o'rinlarda wala tuti kulla hallafin mahin oyatidan kelib chiqib, bizni peshvolarimizni, imomlarimizni narkomanga chiqarayotgan bu Said Islomga o'xshagan bir saftat ovozlar bor edi. Shularga shu oyatlarning tabiatidagi odamlardan sanadim. U oyat kofir haqida nozil bo'lgan, kofir haqida nozil bo'lgan, lekin fe'l atvor mutlaq o'tdi. Uning nomi zikr qilinmayapti, ey kofir deyilmayapti yoki shu ishlarni qilgan odamlarga qiyomatga qadar bu oyat boqiy. Utullim ba'da zalika zanim. O'zi mulsiq bo'lgan bir qavmdan man deb osilib yuradi, qavm uni tashlandiq sifatida o'zidan inkor qilgan qo'pol odamlar haqida oyat. Shunaqa odam bo'lsa qiyomatgacha o'shalar haqida tilovat oyati sobit turaveradi. Ey ahli kitob demayapti oyat, ey falonchi kofir demayapti yoki ey mushrik demayapti. Shunaqa kulla hallafin mahin deyapti. Har qanday hallafin mahinga, ya'ni qasamxo'r, pastkash, o'zini katta oladigan mutakabbirlarga ergashma deyapti. Haligacha savolimizga javob yo'q. Ibrohimjon domla masjidda narkoman tarqatadigan domla degan gapiga javob bersin. Javob bermasa shu oyatlar uliga tushadi, deyapmiz. Buni xavorijilik demaydi. Bizga ba'zi o'rinlarda shu gaplarni savol berganlar uchun aytyapmiz. Demak, xavorijilik to'g'risida suhbatlarimizda avval ham gaplashganmiz. Inshaalloh u haqida bitta yana suhbat qilamiz shekilli kelajakda. Alloh nasib qilsa. Bobur Boburov degan birodarimiz: Rossiyada Qadr kechasi 10-dan 11-ga o'tar kechasi kutildi. O'zbekistonda esa 11-dan 12-ga. Ramazon oyi kirishi, oy chiqishiga regionga qarab bir kun farq qiladi. Qadr kechasi kirishi ham shunday farq qiladimi yoki butun yer yuzida bir kunda bo'ladimi debdilar. Qadr kechasi o'shaning uchun berkilgan, o'shaning uchun uni izlash kerak degan ma'no shundan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Qadr kechasi menga esdan chiqartirildi deganlar, nusitu deganlar, esimdan chiqartirildi. Va kana khayrun lakum deganlar. Sizlar uchun yaxshilik bu deganlar. Ashi yaxshilikni ma'nosi bittasi shu. Bilmay qolganmiz. Bugun ham qadr bo'lishi mumkin. O'sha bir kun shak, bir kun oldin tutganlar bor, bir kun kech tutganlar bor. Biz bugun tog' kunlar desak, juft bo'lishi mumkin, juft kunlar deganimiz tog' bo'lishi mumkin. Shunga o'xshagan holatlarda biz Ramazon oyining har bitta kechasini o'ta qadr kechasi degan e'tiqodda bo'lishimiz kerak. Shu bugun qadr bo'lsa kerak deyishimiz kerak. Shu bugun shunaqa holat bo'lsa kerak deyishimiz lozim. Va qadr albatta bir kecha bo'ladi, lekin qaysi kecha bo'ladi bilmaymiz. Balki hozirdir. Hozir qadrdir, bilmaymiz. Shuning uchun e'tiborlik bo'lishimiz kerak. Rustam Alimov biroz
shoshilyapsiz, noto'g'ri aytayotgan gapingiz. Akrom Muxtorov degan birodarimiz, qora aka, bir kishi safarga chiqsa, musofir masofasiga yetmasdan yo'lda namoz vaqti kirib qolsa, musofir o'qiydimi yoki muqim o'qiydimi? Javob uchun oldindan rahmat aytdilar. Musofir masalasi, bir odam safar masofasiga chiqsa, safar masofasiga chiqqan zahoti o'zining yashab turgan uydan, ya'ni o'zining yashab turgan uyning daraxtlari, yashab turgan uylaridan chiqishi bilan musofirga aylanadi. O'sha yerda peshini o'qisa 2 rakat o'qiydi, asr o'qisa 2 rakat o'qiydi, qasr qilib o'qib ketaveradi. Borgan joyida tushib, endi o'sha joyda 15 kundan ortiq turish haqiqati yuzaga chiqsa, unda keyin vatani iqomaga aylanadi, keyin u muqim qilib o'qiydi. Anvar Nazar Muhammad degan birodarimiz, domla Alloh ilmingizni ziyoda qilsin va sizga husumat qilayotganlarga Alloh kifoya qilsin. Zakotni berishdan oldin qarzi bor kishiga berishda zakot deb beraman va qarzimni keyin so'rayman deb odam o'zi o'ylasa, shu holatda zakot ado bo'ladimi debdilar. Zakot ado bo'ladi, u qarzingizni so'rashligingiz keyingi ish. Albatta, zakotni niyat bilan pulingizdan chiqarayotgan paytda niyat qilasiz, berayotgan paytingizda zakotni beraverasiz. Bergandan keyin u mendan qarzing bor edi, qarzni qaytar deyish sizni 100% haqqingiz. Zakotga uning ta'siri bo'lmaydi. Kamronbek degan birodarimiz, assalomu alaykum. Men chetdaman. Bir o'rtog'imga pul jo'natib bersam, ko'paytirib tur borgunimcha desam bo'ladimi? Foydasini ikkiga bo'lamiz desam, keyin pulni xohlagan paytimda tanani qaytarib olsam bo'ladimi? Kengroq tushuntirib bersangiz, noto'g'ri savol bo'lsa uzr debdilar. Savolingiz to'g'ri, lekin bunaqa sharoitlarda ko'pchilik odam pul jo'natsam foydasini bo'lishamiz deydi. Zararchi degan savolga javob bermaydi. Keyin shuning uchun odatda ko'p janjal chiqadi. Zararam bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun ham jo'natilgan pul bo'lsin, vakil qilingan shaxs bo'lsin, savdoga, savdo sotiqqa sherikchilik bo'lsin, bular aniq belgilanish kerak. Nima biznes qilinyapti? Nima ishlab chiqarish qilinadi? Kim nima vazifada? Kim nima mas'uliyatni zimmasiga oladi? Kimda qaysi joyda zominlik bor? Qaysi xatolar uchun kim qancha javobgar? Bularni hammasini batafsil belgilab qo'yiladi. Ana undan keyin sherikchilik vakil orqali qilsa bo'ladi. O'shanda zarar qanday holatga kelishini belgilab qo'yilgan bo'lish kerak. Ya'ni zararni odam kelishib olmaydi, zarar tikilgan pul evaziga bo'ladi. Siz pul tiksangiz, boshqa odam ish yuritsa, zarar tabiiy holatda bo'ladigan bo'lsa, tikkan puliga kuyadi, ishlagan mehnatiga. Buni otini muzoraba deydi. Bir kishi 10 ming tikdi, ikkinchi odam 20 ming tikdi. Foydasini 50-50 kelishaverishi mumkin, lekin zarar 10 ming tikkan 10 ming hissasidan zarar ko'radi, 20 ming tikkan 20 ming hissadan zarar ko'radi. Zararni shariat belgilagan, foydani ixtiyorga qo'yib qo'ygan. Foyda o'zaro kelishuv asosida bo'laveradi, lekin zarar kelishuv asosida bo'lmaydi. Zararda tikilgan pulning miqdoriga ko'ra zarar ko'riladi. Ya'ni shartnomalar aniq bo'lmasa, natijada kelajakda janjal chiqish ehtimoli bo'lsa, shariat uni man qiladi, noto'g'ri deydi. Janjalni oldini olib, shartnomalarni to'g'ri shakllantirib olish kerak. Ahmad Mir Azizov degan birodarimiz, assalomu alaykum. Savol: ishoriy sabboba haqida gapirsangiz, qanday qilsak sahih hadisga ergashganmi, ergashamiz debdilar. Alohida maqola qilganmiz, suhbatlarda ham ko'p gapirdik. Inshaalloh o'shanga ilova berib qo'yishar. Muslim bizni birodarimiz Muhsin Umarov, Elshodbek Muhammad shu linkni berib qo'yinglar shularga, man sahifamda bo'lish kerak.
o'shandan olib o'qing, o'rganing, xudo xohlasa o'sha joyda hammasiga batafsil to'xtalingan. Rustam Alimov degan bir odam, sahobalar davrida bo'lgan xavorijlar bilan hozirda siz xavorij deyotganlarning farqini dalillar bilan aniqlab aniqlik kiritib bersangiz debdilar. Suhbat qilish kerak bunga, katta mavzu. Umumiy ma'noda beodoblik, tuhmat va haqiqat da'vosida botil tuhmatlar bilan xavorijlarning Rasululloh davridagi namoyondasi bilan hozirgilari bir xil. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga Zulhuvaysiralik bir odam kelgan. Rasul akram sollallohu alayhi vasallam g'animat taqsimotini qilib turgan bo'lganlar, taqsim qilib turganlarida u kelib beyuzlarcha Rasulullohga ya Muhammad i'dil degan. Yoki i'dil ya Muhammad degan, adolat qil ey Muhammad degan. Adolat talab qilgan. Adolat talab qilishyapti-yu bugungi beyuzlar. Benomuslar, xuddi shu adolat talab qilgan kimdan? Rasulullohdan. Endi siz tasavvur qiling. Rasululloh aytganlarki, sho'ring qursin deganlar. Men adolat qilmasam yo'q, adolat qiladigan boshqa odam yo'q deganlar. Men adolat qilaman deganlar. Adolat qilishlikda tortishilmaydigan zotga ta'na qilib adolat talab qilgan. Bu nimani ifodasi qiladi? Da'voda adolat talab qilyapgan, lekin aslida adolat talab qilinayotgan zot adolatli zot edi. Tuhmatmi? Tuhmat. Kel yuzma yuz gaplashaylik, tuhmat qilyapsan desak qochib ketayotganlarning sababi shu. Shu adolat talab qilamiz biz, haqiqatni aytsin, yashirmasin deganlar kelsin, biz nimani yashiryapmiz? Nimaga adolatsizlik qilyapmiz? Yo'q, qochib ketadi ular. Adolat talab qilyapman degan da'vo bilan o'zlarini ko'rsatishadi, asli beodoblik u. Shu ma'noda ular bilan holat bir xil. Xolid ibn Valid aytganlar, kallasini olib tashlaymi deganlar. O'sha xavorijni. Zulhuvaysiralik Rasulullohdan adolat talab qilgan odamni. Payg'ambar alayhisalom yo'q deganlar. Tegma deganlar. Buning avlodidan shunaqalar chiqadi deganlar. Ummatning ichida shunaqalar chiqadi. Va hadisning turuqlari ko'p. Bular o'sha davrni topsak nima qilamiz deganda Rasululloh ko'rsalaring o'ldirlaring deganlar. Hadisning matnlarida bor. Hazrat Ali davrlariga kelganda bular ko'zga ko'ringan. Avval Hazrat Alining tarafdori bo'lishgan. Hazrat Alining ijtihodi ularga yoqmagandan keyin Hazrat Alini kofir deyishgan. Kofir bo'ldi deyishgan. Dalil nima deysa, inil hukmu illa lillah deyishgan. Allohning hukmidan boshqa hukm yo'q deyishgan. Va Hazrati Alini qatl qilishgan. Shular beodoblar Ali degan zotni qatl qilishgan. Da'volari inil hukmu illa lillah bo'lgan. Asli ichida hukm bo'lgan. O'zlari xohlagan narsaga erisha olmasliklari alami bo'lgan. O'sha alam bilan bu ishni qilishgan. Alining obro'si ularga tinchlik bermagan. Ya'ni bu yana savol beryaptilar. Hozirgi savolning tushunmagan joylariga. Demak, hozirgi davrdagilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga tengmi yoki Hazrat Aliga tengmi debdilar. Bu savol to'g'ri emas, ya'ni tushunishni istamagan odamning savoli. Hech kim men payg'ambarga tengman demaydi, hech kim Aliga tengman demaydi, lekin Ali tarafida turaman men. Payg'ambar tarafida turaman deyish mumkin. Qo'lidan kelgan ishni qilib turgan odamga adolat qil deb baqirayotgan odam bilan solishtirsangiz, kim qaysi tarafda turganini ko'rasiz. Tenglik shart emas, saf shart. Saf muhim. Biz qaysi safdamiz? Qaysi safdasiz siz? Bir musulmon imom vafot topsa, shu xabar deb tarqatayotgan odam kim bo'lishi mumkin? Rasululloh safidami o'sha odam? Sizga savol. Musulmon odam vafot topdi. Siz xush xabar xursand bo'lasizmi shundan? Xursand bo'lsangiz Rasululloh safida bo'lasizmi? Saodat masjidining imomi Ibrohim domla narkomanlarni tarqatadigan odam deb maqola yozibdi.
Delil deseyiz yok. Delil yok. Fakat şu tuhmat var. Delil deseyiz Kokan akıldan sonra deydi. Kokan akıldan sonra deyiz. Hammesi bunların tuhmatçı deyipti. Keçiremem sorumu yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu seler hazır. Şu tuhmatçılar bile bile buladılar mı? Saf. Saf. Hiç kim Resulullah dek bula mıydı? Hiç kim Ali dek bula mıydı? Buldu. Sahabelerinin çengige arzı mıydı bundan ki? Min tavliya. Arzı mıydı? Lakin uşalarının safı da bu iş biz için muhur. Ashab-ı Kahf'nin iti bulsam hem razıman deydi. Demek ki Ashab-ı Kahf'nin iti Ashab-ı Kahf'ki ergeşkelliği için cennetki kiredi. Uzu it. Lekin ergeşken zatları uluğ adamlar. Safı ular tamamdı. Sufi Allah'a bir acayip okşatışı var. Teriden yasalgan pustak deydi. Teriden yasalgan pustak ostonaning tagida turadi, oyog'ingiz aytib kiras. Oyoq ostida yotadi, o'zi bo'lganligi uchun. Lekin o'sha terini deydi, oshlab Qur'onga, mushafga jild qilsangiz, endi u o'pib peshonaga surtib tog'chaning eng balandiga qo'yiladigan narsaga aylanadi. Nima uchun desa, Qur'onga qo'shilganligi uchun. Qur'onga yonma-yon turganligi uchun o'pib peshonaga surtadigan teriga aylandi. O'zi bo'lganda oyoq ostida edi u. Safingizni belgilashingiz kerak. O'sha hayvon tabiat, odob axloqdan yo'qsil, betayin odamlarning safida yursangiz, o'shalarga o'xshab ketasiz. Qalbingizga fitna kiradi, ta'sirlanadi, odam o'shalardek fikrlaydigan bo'lib qoladi. Qovun qovundan rang oladi degani shu. As-suhbatu mu'assiratun. Suhbat ta'sir qiladi. Ularning gapini eshitaverib, eshitaverib o'shnaqa gapiradigan bo'lib qoladi odam keyin. Havorijlar shu, havorijlarning toifasi shunaqa bo'lgan. Ahmad ibn Hanbal aytadilarki, havorijlar o'ta muhim narsalarni arzimas, arzimas narsalarni muhim deydigan kasalga uchraydi deganlar. O'ta muhim narsalarni arzimas qilishadi. Bir musulmon odam o'lsa xushxabar deyapti. Arzimas narsa deyapti. Bu gapi bilan iymoniga zarar yetishi mumkinligini bilmayapti. Lekin arzimas narsalarda taqvo qilmaysanmi deydi. Qadim kitoblarda aytadi bularni it taqvosi deydi. Itni taqvosi. It hech yoqqa sachramasin deb oyog'ini ko'tarib peshov qilar ekanda lekin o'zi qayt qilgan narsani yeb yuraveradi. O'zini toza tutaman deydi, asli it u. Yana bitta xunuk o'xshatish bor. U o'rni kelganligi uchun mayli aytib qo'yay. Bir odam zino qilibdi-da. Zino qilib, rosa sharmandasi chiqibdi. Zinodan homilador bo'lib qolgan. U bunga nisbat berishib, juda endi sharmanda bo'lib tursa, bir ahli ilm unga qarab qanaqa odamsan, zino qilsan mayli, lekin azil qilsang bo'lmaydimi debdi. Azil degani boladan saqlanish. Saqlansang bo'ladi, bunaqa sharmanda bo'lmasa deng desa, u aytarmishki, azil qilmoqchi edim, shunaqa boladan saqlanmoqchi edim, lekin kitoblarda makruh deb o'qiganman demiş. Azil makruh emishdi, zinodan saqlanmasmishlar. Bularning taqvosi shunaqa it taqvo shu. Havorijlarni sahobani oborishib o'ldirishgan. Ayoli homilador bo'lgan, qornini yorib bolasini olishgan. Yo'lda olib ketishayotgan paytida xurmo tushgan ekan yerga. Xurmoni olib bittasi yesa yonidagisi astagfirulloh, birovi xurmosini nima yeyapsan deganda u astagfirulloh Allohga taqvo qilaman degan. Birovning yerga tushgan xurmosidan taqvo qilaman deb o'zini taqvodor ko'rsatayotgan u sahobani o'ldirgan, sahobani homilador xotinini o'ldirgan qornini yorishib. Mana shu it taqvo shularniki. Zino qilarmishdi, azilni makruh dermiş. O'lganing tuzuk deydigan odam yo'q.
Akrom Muxtorov degan birodarimiz, qora aka, eridan so'ramasdan boshqa davlatga yoki eri bilsa rozi bo'lmaydigan joyga borgan ayollarga qiyomat, oxirat kunida bo'ladigan munosabat, azoblar haqida tushuntirib o'tsangiz rahmat debdilar. Bu kimgadir yo'naltirilgan savolga o'xshadi. O'zi mutlaq bu mahram masalasi, nozik masala, o'z-o'zidan safarga chiqadigan ayollar albatta mahram bilan chiqish kerak. Bu masalalar jiddiy masalalar. Qiyomatdagi ahvoli og'ir bo'ladi, dunyodagi ahvoli ham yaxshi bo'lmaydi. Savol o'tib ketdi deyishyapti ba'zilar. Ko'ringaniga beryapman. Berner Berneru profilidan 100 ming dollar bor odam, lekin u halol harom pul aralash, shu puldan zakot bersa, zakot hisobga o'tadimi debdilar. O'sha aralash bo'lsa, haromdan bo'lgan qismini olib turib, oldin berib yuborish kerak. Hammasini. Niyatsiz berib yuboradi uni. Harom bo'lsa, birovni haqqi bo'lsa, birovni haqqiga berib yuboradi. Qayerdandir haromdan olgan bo'lsa, yetim yesir kambag'allarga shundoq berib yuboradi-da, qolgan pulidan keyin zakot beradi. Ajratish kerak uni. Halol harom aralash bo'lmaslik kerak. Ajratish kerak. Muhanov Otabek degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Savolim shuki, nima uchun Qur'on va hadis bir-biriga zid kelsa, bizning mazhabda hadis olinadi. Shuni yoritib bersangiz. Zamonamiz taniqli ulamolardan eshitgan edim va besunnatlar shu masalani ushlab olishgan debdilar. Mulohazali gap, unaqa emas. Bizning mazhabda Qur'on bilan hadis bir-biriga ko'rinishda zid bo'lsa hadis olinadi degan gap yo'q. Holatga qaraladi, holatga. Ba'zi o'rinlarda ko'rinishda zid bo'lsa hadis olinishi, ba'zi o'rinlarda Qur'on olinishi va ba'zi o'rinlarda muvofiqlashtirilishi bor. Katta suhbat, katta ilmiy bahsni talab qiladi. Undoq emas. Hazrati Abu Hanifa rahimahullohning o'zlarini gaplari bor. Zohir rivoyatlarda kelgan usullarini aytganlarda aytganlarki, meni usulim deganlar Kitobullohga qarayman, Kitobullohda ko'rsam olaman deganlar. Kitobullohdan topolmasam, sunnat rasulillohga qarayman deganlar. Undan topsam, undan olaman deganlar. Keyin sahobalarning qavliga qarayman, ularni tarjih qilaman deganlar. Bu sahoba bu sahobadan ko'ra faqihroq, bu sahoba bu sahobadan ko'ra qori deb tarjih qilaman deganlar. Undan keyin gap atoga qolsa, gap undan keyin tobi'iylarga qoladigan bo'lsa, hum rijal va nahnu rijal deganlar. Ular ham, men ham insonman, ya'ni olaveraman. Meni ham kuchim, quvvatim yetadi degan ma'noda gapirganlar. U Kitobulloh muqaddam turishligi aniq. Lekin hadisning vazifalari bor. Hadisning 4ta vazifasi bor deydi ulamolar. 4-tasida ixtilof bor. 3-tasida ixtilof yo'q. Hadisning 3ta vazifasi bor. Birinchi vazifasi Kitobullohda oyati karimalarda kelgan ma'noni tasdiqlab keladi. Birinchi hadis sahih hadislar haqida gap ketyapti. Hadis sahih bo'lsa, oyatda kelgan ma'noni tasdiqlaydi. Rasulullohning vazifalari shu. Birinchi vazifalari. Masalan deylik, Alloh taolo va'lam annahu la ilaha illahu deyapti. Bilinglar, albatta Alloh yakka yagona ilohdir. Allohdan o'zga iloh yo'qdir. Undan o'zga ma'bud barhaq yo'qdir degan oyat kelyapti. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam vahiyni qabul qilganlaridan to vafot topgunlaricha Ya ayyuhannas, kulu la ilaha illalloh deb o'tdilar. Ey insonlar, la ilaha illalloh denglar deb o'tdilar. O'sha oyatdagi va'lam annahu la ilaha illahuni tasdiqlab Rasululloh hadis aytibdilar. La ilaha illalloh denglar, o'rganinglar. Allohga shirk keltirmanglar. Shu, demak, oyatni tasdiqlayapti. Ikkinchisi, oyatda kelgan mujmal ma'noni mubayyan qilib beradilar, ya'ni ochiqlab beradilar. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ Payg'ambarning vazifasi odamlarga oyatlarni bayon qilib beradilar.
mujmal oyatlar bor. Masalan deylik, bir oyatda Alloh taolo aytadiki, iymonlariga zulm aralashtirmaganlar najot topadi degan oyat bor. Iymonlariga zulm aralashtirmagan. Shu oyatni sahobalar eshitganlarida, o'qiganlarida xavotirga tushgan. Yi deyishgan. Bizda zulmga aralashmagan hech kim yo'q-ku deyishgan. Hammamiz hech yo'q, o'zimizga o'zimiz zulm qilamiz-ku deyishgan. Xavotir qilib qo'rqishgan. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu zulmdan murod u nafsiga o'ziga o'zi zulm qilganlar emas, shirk deganlar. Luqmon hakimni o'g'liga qilgan vasiyatida la tushrik ya bunay la tushrik billahi shay'a la tushrik billah inna shirka la zulmun azim degan. Ey o'g'ilcham, shirk keltirmang. Albatta shirk eng katta zulmdir degan. Demak, iymoniga shirk aralashtirmaganlar najot topadi degan. Sahobalar oyatni tushunishmadi. Oyatni tushuntirib beradigan mavzu hadis bo'ldi. Ikkinchi vazifasi bu. Hadisning uchinchi vazifasi Qur'onda oyatda kelmagan hukmlarni joriy qiladi. Oyatda masalan deylik, eshak go'shti haqida gap yo'q. Rasululloh eshak go'shtini harom qildilar. Qur'oni Karimda opa singilni jamlash bitta nikohda harom dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amma jiyanni ham jamlamasmiz dedilar. Bu Rasulullohning hukmlari bilan bo'ldi. Alloh subhanahu taolo haramni haram dedi, Rasululloh Madinani haram qildilar. Shunga o'xshagan bir qancha hukmlar bor. Oyat kalimada Rasulullohning hukm qila olishligi, haromni halol harom qilib hukm qila olishlari to'g'risida ham oyatlarda dalillar bor. To'rtinchisida ixtilof bor. Hadis oyatni nasb qiladi degan ma'noda. Bunga ixtilof qilishgan, ba'zilar buni qabul qilgan. Xullas, bu mavzu uzunroq. Siz o'qigan narsa biroz mulohazalik, uni ilmiy asosda ochiqlash kerak. Abdujalilov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qori aka. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Ota o'zining qizi kuyoviga, ya'ni qizini eriga zakot bersa bo'ladimi? Agarda u kuyovni qarzi bo'lsa, debdilar. Xo'p, kuyoviga zakot bersa bo'ladi, chunki u kuyov uning qaramog'ida emas. Qiziga bermaydi, kuyoviga bersa bo'ladi. Er o'zini xotiniga zakot berish joiz emas, bera olmaydi, lekin ba'zi o'rinlarda buni eshitib qoldik, xotin ham erga zakot bera olmaydi deyishyapti ba'zilar. Menimcha u mulohazali gap. Xotin eriga zakot bersa bo'ladi. Chunki xotinning qaramog'ida emas er. Xotin mulk qilishlikka haqqi bor, xotinni o'zini boy bo'lishga haqqi bor. Xotin erni mulki emas. Er xotinlik munosabati uchun xotin u bilan. Lekin xotinning mulki o'zining mulki. O'zini pulidan o'zi ishlatishga haqqi bor, o'zi ihson qilishga haqqi bor, sadaqot berishga haqqi bor, xohlagan narsasini olishga haqqi bor. Va eri qiynalgan bo'lsa, xotin boy bo'lsa, erga zakot berishi mumkin. Ba'zilar ixtilof qilgan bo'lishi mumkin, lekin fatvo ma'nosida berish joiz. Ali To'rayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Bir necha kishi yig'ilishib, pul tashlashib, miskinlarga tarqatish uchun boshqa bir shaxsga bersa va falonchilarga tarqatib ber va bizni nomimizni aytmagin desa, lekin haligi miskinlar pulni shu kishi bizga beryapti deb haligi tarqatgan kishini duo qilib yursa, pul tashlashganlarga ham duo yetadimi debdilar. Xotirjam bo'ling, yetadi. Alloh subhanahu va taolo mu'minlarning amallarini zoyi qilmaydi.
hiç kaçan zerre miskalıda kıyan yakşılıkını zayi kımaydı. Elbette onun neticesi buladı. Onu Allah subhanahu ta'ala korup durdu. Allah korup durgerliğini mülahasası yeterli. Hiç kaçan hesapta adaşmaydı. Siz bir yapsız, o falancının dua kıyanı bilen asıl acır sizge yetip barı. Pullu bergenge yetip barıdı. Onu ihsanlı agen adam bilmesliği mümkün. Başka adam yakşılık kılgende dua kılışı mümkün. Vakillik duasını alışı mümkün. Halas, lekin asıl uşa kılingen ihsanlının acırı onu bergen adamlarga tekişti. Ahmet İsmailov degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qora aka, ulamolarni yomonlasa kufr sanaladimi debdilar. Amal kufr gunohi kabira deganlar yengil aytganlar gunoh kabira degan. Ulamolarni yomonlash kufr amallari. Kufr munofiqlarning amali. Qur'oni Karimda oyat bor. Tavba surasida. Abdulloh ibn Ubay ibn Salul munofiqlarning dodasi. Tabuk g'azovatidan qaytib kelishayotgan paytida bir joyda yig'ilishib o'tirishganlarida qorilar, murattab qorilar, sahobalarning qorilari, tirik Qur'onlar o'tib ketayotganlarini ko'rib, o'sha yerdagi odamlarga qarab aytganki, bu qorilarni singari qorni katta, mana bu qorilarga o'xshagan qo'rqoq odamlarni ko'rmaganman degan. Deganda o'sha joyda Abdulloh ibn Mas'ud medilar. Qaysir sahoba bor edi. Sahoba. Shunda darra o'rnidan turganlarida yolg'on aytyapsan deganlar. Sen munofiqsan deganlar. Allohga qasamki, hozir seni aytgan gapingni Rasulullohga yetkazaman deganlar. Shu gapdan bir necha foydalarni olishimiz mumkin. Birinchidan qorilarni masxara qilyapti. Bu munofiq. Qorilarni masxara qilishlik shaxsini emas, undagi ilmga nisbatan tahqir bo'ladi. Ilmga nisbatan tahqir, shariatga nisbatan tahqir bo'ladi. Bu kufr amal, bu nifoq bu. Bu ishning sunnati, bu ishning odat bo'lib joriy bo'lishiga asosiy qahramon, ya'ni qo'shtirnoq ichidagi palit qahramon shu munofiq bo'lgan. Bu bir. Ikkinchidan bunga o'xshagan munofiqlarning gapini Rasulullohga yetkazib berishlik quloqlik hisoblanmagan. Ahli ilmning obro'siga, shaniga yomon gap bo'layotgan joyda darrov unga raddiya berish, qarshi javob qaytarish. Aslo bilan teng bo'lasanmi deyishmas, yo to'xta deyish, sen munofiqsan deyish. Olinadigan foydalardan. U odam borib Rasulullohni oldilariga kelib, endi xabar beraman desa, oyat xabar bergan. Oyat tushgan. Ularga nimaga bu ishni qilyapsanlar desa, nima deyshadi? Qalu nahudu va nal'ab deyshadi. Biz o'ynashib, gaplashib, chuqurlashib ketib qopmiz deyshadi. Qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un. Allohni mi? Uning oyatlarini mi? Uning rasulini mi masxara qilasizlar? La ta'tadiru. Uzr aytmanglar. Qad kafartum ba'da imanikum. Imoninglardan keyin kofir bo'ldinglar deydi. Oyat aytibdi shu gapni. U munofiq bu gapdan keyin xavotir qilib kelgan Rasulullohning oldilariga. Payg'ambarimiz tuyaga minib endi yuriyotgan ekanlar. Tuyaning jabdug'iga egariga osilib olib, ey Allohning rasuli, kunna nahudu va nal'ab. Biz bilmasdan gapirib qo'yibmiz. Gap kelganda gapirib yuboribmiz. O'ynashib o'tirgan edik, vaqt o'tsin qilib o'tirgan edik. Fitna, fitnachilar bor-ku, ularning gapining bahonasini gapirgan. Deganda Rasululloh shu gapni gapirib, tuya yurib ketyapti, orqalaridan qoqilib-qoqilib bo'ynini egib Rasulullohdan uzr so'rayapti. Rasululloh La ta'tadiru deyapti. Oyat o'qiyaptilar. Qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un. Allohning oyatlarini, rasulini masxara qilasizlarmi? Uzr aytmanglar, kofir bo'ldinglar. Oyatini o'qiyverganlar, Ibn Umar aytganlar, men ko'rib turibman deganlar.
ibn Abbos bo'lsa kerak, ibn Abbos aytganlar. Ko'rganman o'shuni shunaqa holatini. Ulamolarni yomonlash, masxara qilish, ustidan kulish kufr amal. Fatvo kitoblarida shuning uchun ulamoni masxara qilgan odamni kofir bo'ladi, xotini bilan o'rtasida nikohiga fasx tushadi degan fatvolar shuning uchun mana shu oyatlardan olishgan. Va buni tanqid bilan bezashga urinish halol haromni halol qilish sanashi. Bu ham jinoyat ustiga jinoyat. Ulamolarning qadri shani ulardagi ilmning shani bilan. Ilmni tahqirlamaslik kerak. Insonda xato bo'ladi. Xatosi o'zi hatto ba'zi hadislar bor. Ulug'laringizning xatolarini qoqilishlaridan ko'z yuminglar deganlar. Ulug'larni qoqilish xatolarini kavlay emaslik kerak. Hammada bor xato. Lekin xalq ergashib turgan, peshvo bo'lib turgan ulamo ulamolarga bunaqa narsalarda ehtiyot bo'lib muomala qilish kerak. Munofiqlarning amaliga tushib qolish ehtimoli bo'ladi. Rahmonov Qodirjon, assalomu alaykum. Qadr kechasi farishtalarni inson o'z ko'zi bilan ko'rishlari mumkinmi debdilar? Bilmadik endi. Ko'rsak aytamiz inshaalloh. Farishtalarni insonlarning ko'ziga ko'rinishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida bo'lgan. Farishta inson suratda kelgan. Dihiyatul Kalbi degan sahobaning suratda kelgan. Notanish suratda ham kelgan, inson suratida. Lekin bugungi kunda bu osmonda bo'layotgan nurlarni aylanishi, yurishiga bunga o'xshagan narsalarni farishtalarga tarqatilish, bunga o'xshagan narsalarga ko'p suyanib olmaslik kerak. Chunki o'yin ham bo'lishi mumkin, chunki o'yin qilib musulmonlarning ustidan kalaka qiladiganlar bor. Ko'ryapsizlarmi musulmonlarning ahvolini? Mana shunaqa qilib biz Photoshop qilsak ham ishonaveradi bular deb kulib o'tiradiganlar bor. O'shaning uchun u emas muhim narsa. Farishtani ko'rish muhim emas. Farishta sizni ko'rgan paytida ibodat, ixlos, taqvoda bo'lib turishingiz muhim. O'sha siz ustingizdan yozilayotgan qadar mavzularida siz taqvo ustida bo'lishingiz kerak. Shu muhim. Ulug'bek G'afurov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Ramazonning boshida Allohdan so'rab Qur'onni xatmini boshlagandim. Va mana bu tun oxiriga tunlari tamomlash arafasida turibman. Duo qilib qo'ying, o'qishlikni bandachi qilib xato qilgan bo'lsam Alloh kechirsin debdilar. Alloh taolo muborak qilsin. Qur'oni Karimni xatm qilish boshidan oxirigacha bir marta o'qib qo'yish bir oyda fazilat hisoblanadi. Bir yilda bir marta Qur'on xatm qilmagan odamning haqida ko'p va'idlar bor. Alloh taolo xatolarimiz, nuqsonlarimizni kechirsin, Qur'onga muhabbatimizni oshirsin. Albatta duo qilamiz. Avvalo siz o'zingiz duo qiling. Qur'on xatmidan keyin qilinadigan duo ijobatligi umid katta. Ummat haqqiga, mazlumlar haqqiga, musulmonlar haqqiga duo qiling. Vafot etgan ulamolarimiz haqqiga, xizmat qilib turgan ulamolarimiz haqlariga duo qiling. Farzandlarimiz, musofirlarimiz, bemorlarimiz, qarzdorlarimiz, ularning barchasining haqqlariga duo qiling. Sizning duoingizdan umidvormiz. Obid Jalolov birodarimiz istig'for haqida so'rabdilar. Istig'for haqida alohida suhbat qildim, o'shani ko'rish tavsiya qilaman. Ustam Alimov yana nimadir so'rayaptilar. Alloh uchun deb so'raldi. Siz javob berishdan qochyapsiz. Mana shu gapingiz o'sha xavorijilarning hidini keltirayotgan gap. Qatga qochyapman men.
canlı mülakat kılıp yüzme yüz oturup ben siz bilen. Ustam Aliyev kaçıyıp siz degen gapni ben sizge etişim kere. Kelin, Margolanda mı adres house de oturup ben. Duh bose kelin oturup yaplaşamız. Kim kaçıyıp geldiğini avval siz tarifini bilip alayım. Rasulullah ki i'dil ya Muhammed degen gapni aynı kopiyası mı demiş. Kaçıyıp siz deyip siz. Kaka kaçıyıp ben mi? Kuğu yürüp ben sizge okşakarlarını. Havaricilik hakkında savar verdiyiz ya. İbn-i Taymiye'nin acayip keşfiyatı var. O şey keşfiyatı çüyüp siz bana. Ahli batıl, bid'at ahlinin savalı da özüge cevap buladı degenler. Bana sizge cevap özünüzge. O şey peyt bilen hadırgini salıştırı birin dediyiz. Bana sizde turuptu o şey havaricilikini aynı sassı hidi. Cevap bir işten kaçıyıp sizmiş. Nimaga qochyapman ben? Qayerga qochib ketyapman? Savolingizga javob berdim. Xavorijlarning kimligini, bugungi kundagi bilan ba'zi narsalarni aytdim va aytdimki, sizga bu haqida suhbat qilaman dedim. 1,5 soat, 2 soat to'xtamasdan gapirish kerak. Ularning tarixi, tabiati, shariati, usullari, furu'lari alohida mavzu ular. O'shanda bashara-bashara ochiladi hammasi. O'qiganimiz uchun, ko'rganimiz uchun, bilganimiz uchun ularning haqida suhbat qilamiz deyapman. Lekin siz o'sha Zulhuvaysiralik qo'shtirno ichidagi otangizning gapini gapiryapsiz. Xafa bo'lmang meni gapimni, g'oya ma'nosidagi. Rasulullohga i'dil degan, Rasulullohni adolat qil degan, adolat qilib turgan joylarida. Siz menga qochyapsiz deyapsiz, o'zingiz qochib yurgan paytingizda. Men qochmayapman u. Qachon qochganimni ko'rdingiz? Qachon? Qachon? Keling, har doim tayyorman. Olib keling o'sha atrofingizda bizga tuhmat qilayotgan, bizni haqni bekitayotganlikda ayblayotgan, aqidamizdan shubha qilayotgan odamlarni olib keling, men doim tayyorman. Har doim adresim, unvonim ma'lum, qayerda turishim ma'lum. Kimligim, kimda o'qiganligim, qayerda yurganligim, qayerda talaba bo'lganligim ma'lum. Sizni tanimaymiz lekin. Yani qochayotgan kim bu joyda? Farhod Hakimov birodarimiz, assalomu alaykum, ayyid Ramazon muborak. Abror aka, sufiylarning jahri zikri haqida tushuntirib bersangiz, rahmat, bayramni yaxshi o'tkazing dedilar. Suhbat qildim. Jahri zikr ma'nosida bu jahri zikr qodiriy tariqatida bor, mavjud narsa. Dalillari ular dalil sifatida keltiradigan dalillarini ham ba'zan ko'rganimni aytdim. Masalan, men uni qabul qilmasam-da bor. Ular o'zlari shuni dalil sifatida aytishadi. Lekin shatohatlar bor. Har qanday tasavvuf yo'nalishida shatohat tushunchalari bor. Shatohat degani haddan oshish, chegaradan chiqish, jazba holatlari, o'zidan ketish. Ashulaga aylantirib, qo'shiqqa aylantirib, musiqa qilib, erkak xotin aralashtirib, turli xil vaziyatlarga o'tib ketishi bor. Bularni inkor qilamiz. Inkor qilamiz. Lekin jahri zikr bor. Maxfi zikr bor. Naqshbandiya tariqatida masalan, Qodiriy tariqatida maxfi jahri zikr bor. Naqshband hazratlari jahri zikr haqida so'ralganda aytganlarki, "Mo inkor nakunam" ma in kar nakunam deganlar. Ya'ni bu forscha shunaqa bayt sifatida keltirishgan. Biz buni inkor qilmaymiz va in kar qilmaymiz deganlar. In degani bu, kar ish. Bu ishni qilmaymiz, lekin inkor ham qilmaymiz deganlar. Degan narsani rivoyatini qilishadi. Ya'ni jahri zikr bor, lekin uning chegaralari bid'atga o'tib ketmasligi zaruriy sifatda qabul ya'ni aytilish kerak. Fuqaholarimizni ham dalillarini Sayfulloh Nosir hafizahulloh keltirdilar. Uni meni suhbatimga qarshi ishlatishga urinayotgan ba'zi toifalar bor, ishlatisha olmaydi. Chunki u gaplarni men ishorasini berib ketdim. Dalil sifatida keltirgan Qodiriy tariqatining zokirlarining dalillari
o'zlari jihatidan dalil sifatida aytishadi ular. Shu joyda bir usul bor. Masalan deylik, bir narsani inkor qilish, havo nafs bilan inkor bo'lsa, havoi nafs o'zini tushunchasi bilan inkor bo'lsa, uni hukmi boshqa bo'ladi. Lekin dalil bilan inkor qilsa va dalili usulga tushmasa, uning hukmi boshqacha bo'ladi. Masalan, jannatda Allohni ko'rib bo'lmaydi desa, daliling esa, daliliman-ku, meni fikrimda shunaqa desa, unda u og'irroq gap buniki. O'sha gapi bilan u katta ish, katta gunoh qilyapgan bo'ladi. Lekin Allohni jannatdan ko'rib bo'lmaydi desa-da, daliling nima desa, la tudrikuhul absar va huwa yudrikul absar oyatini dalil qilsa, endi buning dalili bor. Noto'g'ri dalil. Dalilning muhtavosi deydi. Dalil, ya'ni dalolati nas degan qoida bor asos alohida. Keltirilayotgan oyatning dalolatiga ko'ra shundoq desa, dalolat usulga ko'ra to'g'ri bo'lmasa-da, uni biz o'sha oyat bilan adashgan deya olmaymiz. Usulda adashgan deymiz. Lekin bir odam oyatni, hadisni keltirmasdan shunaqa dalil desa, unda uni adashgan deymiz. Shunaqangi narsalar bor. Men buni nima uchun aytayapman? Qodiriy tariqatida jahriy zikr bor. Mana mujohidlarning Allohu akbar deyishi, yoki falon narsalar deb dalillarni keltirishi, samoga Hazrati Umarning falon narsa dalili deyishi, ular nuqtai nazaridan, ularning dunyo qarashidan dalil sifatida qabul qilinyapti. Masalan, men uni dalil sifatida qabul qilmasligim mumkin, usuli xato deyishim mumkin, lekin u bilan ularni men mutlaq bu xavorijlarga o'xshab mushrik, najas, bid'atchi deyishga haqqim yo'q, chunki ular o'zlarining dalilini keltiryapti. Men nima deyman? Dalillari zaif deyman. Lekin jahriy zikr bor, uning chegaralarini shar'iy nuqtai nazardan qarab chiqishimiz kerak. Nechi bo'ldi soatimiz? Saharli qolmadimi? Yo'q, 1 bo'lyapti ekan. Davom ettiraylikmi, charchamadinglarmi? Xo'p. Jamshid Zohidov degan birodarimiz debdilar. Bir odam mast qiluvchi ichimlikka ruju qo'ygan odam namoz ham o'qisa hukmi nima bo'ladi debdilar. Namoz o'qish kerak, usulni qiladi, tahoratini yangilab namoz o'qiy boradi. Ichibsan endi namoz ham o'qimay tur demaslik kerak unga. Kayfi ketgandan keyin unga aytish kerak, usul qil, tahoratini qil, namozini o'qi deyish kerak. Namozga astoydil muhabbati bo'lsa, inshaalloh u balodan qutuladi. U balodan qutuladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bir hadis bor, qadarning g'olibligi to'g'risida. Aytadilarki, umumiy ma'nosini aytaman. Qadar g'olib bo'ladi doim. Allohning qadari g'olib bo'ladi. Qaysi ma'noda? Aytadilarki, bir odam zohirda ko'rinishida jannat amallarini qilib boradi. Jannat amallarini qilib borib, jannatga kirishiga bir qarich joy qoladi. Endi jannatga kiraman degan paytida bitta amalni qiladi, hamma amali habatda botil bo'ladi, jahannamga ketadi. Ba'zi insonlar bor, ko'rinishidan jahannam amallarini qilib yashaydi. Jahannamga kirishligiga bir bahya qoladi va bitta yaxshi amalni qiladi, hamma qilgan amallarini yub tashaydi va jannatga kiradi deganlar. Va qadar yozib bo'lingan, siyohlar qurib bo'lgan deganlar. Mana shu hadisni sharhida ulamolar aytadiki, odamning jannatga kirishligi uchun bir dona amal kifoya emas aslida. Nimaga bu bitta amal bilan jannatga kirdi Rasulullohning hadislarida desa, u odam jannat amallarini zohirda qilib kelsa-da, qalbida unga inkori bo'lgan. Namoz o'qigan zerikib o'qigan, o'qigisi kelmay o'qigan, roza tutgan majbur odamlarni ko'ziga roza tutgan, zakot bergan qiynalib rozi bo'lmay zakot bergan, haj qilgan odamlarga hojiman deyishlik uchun haj qilgan, qilgan amallarining hammasida yo riyo, yo sum'a, yo bir narsa aralashgan.
Shuning uchun oxiri Alloh subhanahu va taolo bunaqa ta'na qilinadigan, minnat qilinadigan amallarni qabul qilmasligi uchun oxirida haqiqiy g'alaba uning qalbidagi maraz bo'lib chiqqan. Bitta xato ishni qilgan, bitta misol uchun kufr kalimani keltirgan, bitta inkor qilib hamma aytgan gapini minnat qilgan, Alloh taolo uni hamma amallarini xabata qilib jahannamga tashlaydi. Endi ba'zi odamlar bor, gunoh ishlarini qilib yuradi, zohirida gunoh ishlarini qilib yuradi. Ichkilikka ruju qo'yib qo'ygan, yomon odamlar toifasidan yurgan, tug'ilgan muhiti shunaqa, lekin qalbida tozalik bor. Aytadiki, bu balodan qanaqa qutulsam bo'larkin deb yashaydi. Umrini oxirigacha o'zini qilayotgan ishidan malomat qilib yashaydi. Hech qachon o'zini yaxshi odamlar sahifasiga qo'ya olmay yashaydi. Uning qalbidagi poklik, uning qalbidagi ixlos bir kun g'olib bo'ladi. Umrining oxirlariga kelgan paytida shu jirkanch ishdan qutuladi va haqiqat uchun bitta ishni qiladi, hamma amallarini Alloh taolo yuvib jannatga kiritadi. Jannatga amal kiritmaydi, shuni yaxshi bilishimiz kerak. Allohning rahmati kiritadi, qalbimizdagi iymon kiritadi bizni. Shuning uchun ichib yurgan odamlarni ham ja past sanamaslik kerak. Ularning ichida juda qalbi toza odamlar bor, bilmaymiz biz. U o'sha muhitga tushib qolgan. Atrofida uni madrasasi bo'lmagan ta'lim beradigan, murshidi bo'lmagan to'g'ri yo'lga yo'llaydigan, do'sti bo'lmagan haqiqatni aytadigan, o'zi yaxshi inson bo'lgan, fosiqlarning doirasiga tushgan, o'zini yaxshi emasligini bilib qilayotgan amalini, qalbida toza iymon bilan yashayotgan odamlar bor shunaqalar. Oshkora savobdan yashirin gunoh yaxshi degan bir kalima bo'lardi. Bu kalima ko'rinishidan juda xunukka o'xshab ko'rinadi, lekin ta'rifini, tafsirini ulamolardan eshitsangiz, to'g'ri tafsir bor. Oshkora ibodatdan murod nima desa, odamlarning ko'ziga namoz o'qib turib, ko'ziga sancha urishlik, namoz hammanman. Odamlarga ibodatini ko'rsatib, ta'na qilaverish. Ibodatni misol qilib, odamlarga minnat qilaverishlik o'sha ibodatni xabata qiladi. Oshkora ibodat riyosi bor uni. Yashirin gunoh yaxshi degani, ya'ni yashirincha gunoh qilib yur degani emas, qilgan gunohlarini yashirish, bekitish. O'zini nadomat qilib men yaxshi odam emasman deyish Allohga yoqadi. Banda o'zining bandaligini e'tirof qilishligi Allohga yoqadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni Alloh taolo oyatlarda ba'zi o'rinlarda tanbih bergan. O'sha tanbih bergan paytida nabiylik sifati bilan tanbih bergan. Ya ayyuhan nabiy, lima tuharrimu ma ahallallohu lak degan. Ey nabiy, nabiylik rutba u. Odamlarga, boshqa odamlarga nasib qilmaydigan rutba. Alloh beradi, vahiy nozil qiladigan zot. Ey nabiy, nima uchun sizga halol qilgan narsani Alloh halol qilgan narsani o'zingizga harom qilasiz degan. Ta'nami? Tanbihmi? Tanbih. Lekin Rasulullohga ulkan maqomlar beradigan o'rinlarda u zotni nabiy deb emas, banda deb zikr qilgan. Subhanallazi asro bi abdihi laylan minal masjidil harom ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Isro surasida. Subhanallazi pok bo'lgan zot Allohdirki, asro sayr qildirdi, kechqurunda sayr qildirdi kimni? Abdahu, bandasini. Bandasini Nabiy sallallohu alayhi vasallamni zikr qilyapti. Isro Miroj voqeasi Rasulullohga berilgan juda katta mukofot. Ulkan mukofotni berdim deganda bandam deb zikr qilyapti. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitob. Alloh Allohga hamd bo'lsinki, o'zining bandasiga kitob nozil qildi. Kitob Qur'on. Qur'on juda katta mukofot. Rasulullohga berilgan Qur'on bu o'lmas mo'jiza. O'sha mo'jizani Rasulullohga berdim deganda nabiysi demadi, bandasi dedi. Bandaligini katta mukofot bilan zikr qildi. Inson bandaligini eslab yurish kerak. Muhimi bandaligini eslab, o'zining siniq kichik ko'ngilligini e'tirof qilib, Allohning huzurida bo'yni bukuk ekanligini tan olib yursa, o'sha Allohga yoqadi. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning
payg'ambar ekanlarini e'tirof qilishlikdagi muqaddam kalima abduhu, Allohning bandasi va rasulidir deyish. Bandalik muqaddam turadi. Bandalik yerdan Allohga yuksalish hisoblanadi. Nabiylik osmondan pastga tushish hisoblanadi. Shuning uchun ham bandalikni e'tirofi bor. Qalbingizni Allohga bog'lab, ba'zi ichkilikka ruju qo'ygan odamlar noumid bo'lmasin. Ular ichida juda qalbi pok odamlar bor, o'zini sinib hisoblaydi. O'shalar bo'lsa namoz ham o'qima demaslik kerak ularga. Namozni ham o'qisin, sharoit qilish kerak, yaxshi do'st hamroh qilish kerak. O'shalar sekin-sekin bunday narsalardan uziladi. Ular uzilib, ular agar o'sha gunohdan to'xtasa, islomda hijrat qilganning savobini oladi. O'sha gunohni qilmasdan yurib, o'sha gunohni tark qilganga beriladigan ajrga o'shalar ega bo'ladi. Qolganlar mahrum undan. Al-hijratu tahdimu ma kana qablahu deganlar Rasululloh. Hijrat o'zidan oldingilarni hammasini kechirishiga, buzilishiga sabab bo'ladi. Hijrat shu, gunohni qilib yurgan odam gunohdan to'xtasa, u hijrat qildi. Ko'chib o'tdi boshqa insoniy ruhiyatga o'tdi. U oldingi hamma gunohlaridan afu mafu bo'ladi. Hazrati Ali bilan Hazrati Umarni o'rtalarida bir suhbat bor. Hazrati Aliga aytganlarki, seni iymoning baquvatmi, menikimi deganlarida Hazrati Ali aytganlarki, meni iymonim baquvat deganlar. Nimaga deganlarida? Chunki men umuman jaholat ko'chasini ko'rmadim deganlar. Ka'ba poshta tug'ilganlar, tug'ilgan zahoti Ka'ba poshga o'ralgan Hazrati Ali. Karramallohu wajhahu nomiyam shunda. Yuzlari biror marta butning ro'parosiga kelmagan. Hazrati Ali radhiyallohu anhu go'dakligidan iymon keltirgan ilk inson. Hazrat Umar aytganlarki, senikidan meniki tasdiqliroq deganlar. Nimaga desa, chunki men u jaholatni ko'rganman deganlar. Jaholatni ko'rib, uning razolatini men his qilaman deganlar. Qaytib uni orzu qilmayman deganlar. Sen u jaholatni ko'rmagansan, baribir ichingda qanaqa ekin degan gap bo'ladi deganlar. Shuning uchun jaholatni ko'rib turib, jaholatni ichida yurib, uning haqiqiy balchiq ekanligini bilib, undan chiqqan odamlarga Allohning salomi bo'lsin. Ular eng katta najotning ro'parosida turgan odamlar. Ularni noumid qilmasligimiz kerak. Azizlar, suhbatni to'xtatamiz shu joyda. Bu yog'i endi saharlik namoz o'qiydiganlar bo'lsa kerak, qiroatini tugatib qo'yadiganlar bo'lsa kerak. Bu joyda bizni yaqin do'stlarimiz kelishibdi ziyoratga. Bularni ham ko'rsatib qo'ysam maylimi sizlarni? Biz endi Alloh nasib qilsa ertaga yana qadr suhbatlaridan bir o'tkazamiz. Bu birodarlarimiz kelishibdi bizni ziyoratga. Bular bilan ham suhbatlashamiz endi hozir. Alloh taolo bugungi suhbatimizni manfaatli qilsin. Barchalarimizni hidoyatidan ayirmasin. Duo so'ragan birodarlarimiz bor edi. Ota-onalarining haqlariga duo so'raganlar, farzandlarining haqlariga, oilalardagi vaziyat, ota-onalari qarzdor bo'lgan birodarlar, bemor bo'lgan birodarlar, barchalarining qalblaridagi ezgu niyatlarga Haq taolo o'zi yetkazsin. Vafot topgan Anvar qori domlamizni Alloh taolo rahmatiga olgan bo'lsin. Ortlaridan qolgan yaxshi amallarini Haq taolo sadaqa joriy qilsin. Bizlarni ham Parvardigoro bu musibat tepasida qalblarimizni mahzun holatini Alloh taolo bilib turibdi. Bu musibatimizni o'rnini yaxshi xayriy xalaflar bilan o'zi to'ldirsin. Barchalarimizga kelayotgan Ramazon hayitining kunlari muborak bo'lsin, qadr kechalari muborak bo'lsin. Haq taoloning yo'lida tavfiqida bardavom bo'lishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته